Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, amirishkorlar. Mana bunday Kaliforniya qizil chuvalchanglariga qiziqadigan biznesmenlar. Hozirgi kunda Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Oqko'l qishlog'idamiz. Mana shu sohaga mana yangi kirib kelgan, ya'ni 8 oydan beri mana shu sohani olib kelayotgan Asrorbek ukamiz bilan suhbatlashamiz. Hozirgi kunda chuvalchanglarimiz sotuvga tayyor, biogumuslari ham tayyor, bemalol kim murojaat qiladigan bo'lsa, mana shu videolarimiz qatorida telefon nomerlarini qo'yamiz. Ya'ni boshidan oxirigacha mana shu Asrorbekning telefon nomerlari turadi. Bemalol telefon qilib, mana shu Qo'qon territoriyasi, Dang'ara territoriyasi hamda o'sha vodiy bo'yicha bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Dastavkalarda albatta o'zi bilan telefonlashib kelishib olasizlar. Ya'ni Voha bo'ladimi, Samarqand, Buxoro, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarda bemalol o'zi aloqaga chiqib, xabarlashib, suhbatlashib, ya'ni dogovor qilib, ruschasiga aytganda bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Ko'p gapirib o'tirmaymizda, hozir Asrorbek bilan suhbatlashib, mana shu qizil yomg'ir chuvalchanglari haqida ma'lumot olamiz. Kanalimizdan albatta yiroqlashmanglar. Like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Mana aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek, yangi texnologiya, ortiqcha mehnat sarflamasdan mana bunday yomg'irli uskunalar qilingan, ya'ni suvni shlangi bilan ulab qo'yib, ortiqcha mehnat sarflamasdan biogumuslarimizni, chuvalchanglarimizni o'sha namlash jarayonlari bo'lyapti. Assalomu alaykum Asrorbek. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz rivojini bersin. Mana bu kasbni tanlabsiz, bu kasb hozirgi kunda eng haligi ommaboblashib turgan kasblardan biri, ya'ni biznes g'oyalardan biri. Mana 8 oy bo'ldi Umid aka boshlaganimga dedingiz, o'sha 2 kvadrat bilan boshlagan ekansiz. Mana hozirgi kunga kelib natijalar juda yaxshi holatda. Hozirgi kunda 2 kvadratdan oshib qoldi chuvalchanglarimiz. Endi hozir o'g'limizga yeb ko'paytiryapmiz. Endi buni nima deydi? Bularda ham yetkazish hozir shunday muammo bo'lyapti. Joy biz ham torliq qilyapti. Demak, kengayish yaxshi bo'lyapti. Kengayish yaxshi bo'lyapti. İki barabar pinge yaptı da şimdi. Çırın numarımızda hem gönge üstüge tarz bıçağlarını taşılıp anakı gelmiş. Bu tarz bıçağını yiyip çuvalçayla tez kupa yerken. Demi taruzda yerinde şırırlık var hem de nemlik yukarı. Tarz bıçağları kurup taşılıp gelmiş. Şu an için bana o taruzlu numaraları uğruları kukarıp uzge Endi bu sohani o'sha sizga o'rgatgan ustozlaringizdan bilimni yaxshi olganingiz uchun mana shunday mana yaxshi natijalarga erishyapsiz. Xohlasa mana sizdan xarid qiladigan obunachilarimizga mana shu sohani iloji boricha to'liqroq tushuntirib berasiz. Qo'limizdan kelgancha olib borib, joyini ko'rsatib, kerak bo'lsa solib, buni o'sha boqish yo'llarini qanday qilsa qanaqangi ko'payadi, mana o'zingizni boshingizdan o'tgan xatoliklarni o'zingiz bildingiz. Mana aytyapsiz, go'yingni yuvmasdan solib qo'yuvdim, ancha kechikib ketdi dedingiz. Boshida biz ham shu go'yingni yuvmasdan bir tashlaganmiz. 3 oy, 4 oy mobaynida ham ko'paymadi, chuvalchanglar. Endi shu bilan o'shali go'ng olib kelgan, chuvalchang olib kelgan akamga telefon qilib so'raganimda, shunaqa bo'ldi deganimda, go'yingda bo'lmasa deb boshqatdan qana qiling deb yuvilgan go'ngga tashlang dedi. Shu bilan yuvilgan go'ngga tashlaganimdan keyin ko'payishi tezlashib ketdi. Tezlashib ketdi. Demak, yuvilgan go'yingda effekti yaxshiroq. Endi hozirda go'yingni yaxshilab quritib, fontanchiklar yordamida bir sutkada yuvilyapti. Ana shu fontanni yoqib qo'yasiz, bir sutka turadi. Qo'yiladi shu go'yingni ustiga yeyib turib. Bir sutkada haligi go'yingni tarkibidagi siydik nimalari ajrab, chuvalchangga soladigan bo'lyapti. Hozir shu holatda ko'paytirilyapti. Natijalar yomon emas. Yaxshi. Asrorbek, endi hozir mana videomizni maqsadi asosan o'zingizga o'xshagan tadbirkorlarni ko'paytirish hamda mana shu biznesni rivojlantirish. Hozir eng asosiy joyi, buni narxini qanchadan sotamiz chuvalchangimizni? Ya'ni 1 kvadrati. 1 kvadrati endi bizniki dehqonchilik bo'lib qoldi endi bu. Endi 1 kvadratini shu 500 ming atrofida Demak, sizda ham 500 ming narx qo'ysak bo'laveradi. Bo'laveradi 500 ming. 500 ming, demak, qoplaydi sizni. Ha, bizga qoplaveradi, dehqonchilik. Dehqonchilik. Endi hamma ham, misol uchun, o'sha 2 kvadrat, 3 kvadratdan boshlagani bilan bu narsa tez ko'payishini hisobiga 500 ming so'm qoplaveradi. Ko'p obunachilarimiz nimaga pasayib ketyapti narx deyshyapti-da. Pasaysa ham daromad yaxshi. Daromadi bor. Daromadi bor. Endi bu tez ko'paygan hisobiga, misol uchun, 1 yilda 100 kvadrat sotilmaydi, 200 kvadrat, 300 kvadrat sotiladi. O'sha hisobiga qoplab ketaveradi.
Bundan tashqari biogumuslar bor. Biogumus foydaga qoladi bundan tashqari. Hozir biogumuslar ham yaxshi bo'lyapti. Bu to'xtalish bo'lmayapti. Birorta mashina chuvalchini sotadiganlarni uyida to'xtab qolganini ko'rmadik-da. Hammasi biogumus yaxshi bo'lyapti. Hozir biz boshlaganimizga bir 7 oy, 8 oy bo'lgan bo'lsa, hozir 7 ta, 6 ta zilda go'yni hozir qayta ishlab biogumus qilib beryapti, hozir. 5-6 ta bundan atrofida betdan nima chiqadi, biogumus chiqadi. Endi bahorda Xudo xolasa bularni iyilab, tayyorlab, sotuvga tayyor qilamiz. Endi hali siz aytganingizdek, o'sha yuvilmagan go'yingni solganingiz hisobiga 8 oy, 7 oyga o'tib ketib qoldi. O'zi aslida 5 oy, 4 oyda tayyor bo'ladi bu. Demak, o'sha xatoliklarni o'sha sizdan oladigan tadbirkorlarga, ish boshlaydigan yosh yigitlarimizga tushuntirib qo'yasiz. Telefon orqali telefonlashib nima qilib bo'ladi? Endi dastavkalarimizni aytib o'taylik. Dastavkalarni telefon orqali gaplashib, kelishilgan holatda, nima qilinib bo'ladi? Ko'p olganga nima qilinib bo'ladi? Hozir mana necha kvadrat bo'ldi o'sha 2 kvadrat chuvalchang bilan boshlagan bo'lsangiz, mana 7 oy, 8 oyda. Hozir yaqin 150 kvadratga hozir yeganmiz. Shundan bir 80 kvadrat haligi nima deydi? Zichligi juda haligi yuqori. Yuqori holatda haligi sotuvga tayyor holatda. Tayyor holatda turibdi. Demak 80 kvadrati realni zichligi yaxshi holatda turibdi. Endi bu yer chuvalchang bilan buni farqi, yer chuvalchanglari bunga tashlaganingiz bilan yer tagiga kirib ketadi. Misol uchun boshida men ham addini yana qilib turib, o'sha yerdan chiqqan chuvalchang ajratib tashladim. Probaga. Probaga, sinashga. U go'yni yemasdan turib, yer tagiga tushib ketib qoldi. Ular yer tagiga qochadi, deng. Bu esa go'yni yegan sari tevaga qarab chiqib qoladi. Bular yer qochishi bo'lmaydi bularda. Bo'lmasa ekan, ham go'yni yeb bo'ldimi, yangi go'yni tashlasangiz, sразу o'sha yangi go'yga chiqib qoladi ekan. Tushunarli. Endi o'sha 1 kvadratni mana ko'p videolarimizda bir xilgilar 2 ta banan korobka yoki 4 ta banan korobka yoki korzinkalar deyilyapti. Siz qay holatda sotyapsiz buni? Qay holatda chiqarib beramiz endi kvadratini? Nimalarni nima deydi? Oluvchini rozi qilgan holatda nima qilinadi birinchi o'rinda? Korobkaga desa, korobkaga shu el qatoridan ichi oshiqcha ham qilib beriladi. Bonus sifatida qo'shimchasi bor. Qo'shimcha ham qilib beriladi. Tushunarli. Demak, bonus ham har doimgidek bor. Yashikda desa yashikda, banan karobka desa banan karobka desa, el qatorida shunday oshiqcha qilib beriladi. Nimasi yo'q. Demak, tushunarli. Hamma imkoniyatlar yaratib beriladi. Hammasi kelishilgan holatda. Telefon qilaveradi. Xudo xolasa mana videomizni tagida chiqqan nomerlarga obunachilarimiz telefon qilib, biz bilan aloqalashishadi. Mana shu Qo'qon territoriyasi, Zoro bo'ladigan bo'lsa, Farg'ona, Andijon, Namangan. Undan ham yirog'i o'sha voha taraflardan bemalol telefon qilib xabarlashishlar mumkin. Salomat bo'ling, ishlaringiz rivojini bersin. Xo'p. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganimizdek, biogumuslarimiz o'sha aytib o'tilgandek 80 kvadrati hozirgi kunda sotuvga tayyor holatda. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Qolgan 70 kvadrati yaqinda solindi, u ham Xudo xolasa 3 oy, 4 oyda tayyor bo'lib qoladi. Videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar, o'sha like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.